Mana 14 million so'mga baraka bo'libdi, aka ukalar, bozorda eng sifatli bo'lsa ekan, yaltirab turibdi mana. 11 mi, 14 mi? 11 million so'm, aka ukalar mana. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva Info kanali obunachilari, sigir ishqibozlari, hunarchi ishqibozlar. Bugun sizlarga ichdan ko'cha mavzularni обзор qilib o'tib ketamiz. Aka ukalar, mana ikkita свет bolalar. Otaga nechi puldan berasiz bularni? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi puldan berasiz? Nechi puldan baho aytdingiz? 15 million so'mdan baho aytdi, aka ukalar. Kecha порода si bor. Hunarchilarimiz aka. Ketdi maqda. Nechi pulga bermadingiz buni? Assalomu alaykum. 19. Bunga 9 million so'mga bermadi, aka ukalar. Kichkina narsa pul bo'ladi deydi, aka ukalar, mana uzun narsa keldi. Katta ustinglar. Nechi pulga bermaylar buni? 4 million 700 ming so'mga berilmabdi. 4 million 700 ming so'mga juda ustungi bo'lsa ham savdo bo'lyapti. Katta baho. Bag'da yana qizyapti. Aka, nechi pul berdingiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka ukalar, 5 million 700 ming so'mga mashq bo'lsangiz berilmayapti. Ustungi kichkina mana. Kichkina narsa pul bo'ladi degan akalar mana gaplar mana shu yerda o'xshaydi. Molimiz 55 million 700 so'm berilmabdi. Bugun mana yana. Aka, nechi puldan bermadingiz bularni? Assalomu alaykum. 8 million 500 ming so'mdan berilmabdi, aka ukalar, mana shu molimiz. Hammasi xunajni? Hammasi xunajni aka. Bag'da sut emgilar. Bosh tog'a, nechi puldan bermadingiz bularni? Assalomu alaykum. Bular 6 million, 5 million shunaqa. Nargisichi, kattasi? Kattani ham 72 qildi. Kattani 7 million 200 ming so'm qilyapti, aka ukalar. Mana uni 6 million 600, 6 milliongacha baho bo'lyapti ekan mana. Aka ukalar, mana aka, nechi pulga bermadingiz buni? 7 million 550 ming so'mga berilmayapti. 7 million 600 ming so'mga chiqib qoldi, aka ukalar, salkam mana shu. Azali sen ichgili. Mana bitta qosh tog'a turibdi mana. Qosh tog'a, nechi puldan bermadingiz bularni? Assalomu alaykum. Nechi puldan bermadingiz bularni? Ha? Nechi puldan bermadingiz? Ikkovini 16 qilishdi. Ikkovini 8dan 16 million, 16 million so'm qilishdi, aka ukalar mana. Ketdi bag'i, mayda bo'lsanglar sizlar. Nechi pul bermadingiz? 77 beryapti. 7 million 700 ming so'm berilyapti ekan, ukalar, salkam mana shu molimiz. Savdosi bo'lyapti ekan, berilmayapti. Qosh tog'a, nechi pulga bermadingiz chiroyli? Assalomu alaykum. Ukamniki. Nechi pul qilishdi? Ko'rsataman. Mana qancha qilib? 8 million 600 ming so'm qilishdi, aka ukalar, mana chiroyli go'zallar ekan. Qosh tog'a, nechi pulga bermadingiz? Assalomu alaykum. Hali savdo bo'lgan. Nechi pul baho aytdingiz? 8,5 kam bor. 8,5 kam mol ishlatgan, aka ukalar mana. Bag'i buqa bozor ekan. Biz ularni olamiz, aka ukalar. Qosh tog'a, nechi pulga bermadingiz bularni? Assalomu alaykum. 18 deyapman. Ikkovini. Ikkovini. Nechi pul qilishdi? 16 million 200 qildi. 16 million 200 ming so'm qilishdi, aka ukalar mana. Mana shu mollarimizga. Mana. Ikkovi ham 16 chiroyli ekan. Bitta yana savdo bo'lyapti. Agar rosa qo'raman, Nechi pul berdinglar? Nechi pul berdingiz? 9 deyapti. 8,5, 9 beryapti. 8,5, 9 berilyapti, aka ukalar mana. Bitta mana bo'shatdim, aylanmoqchi. Bering menga. Aka, nechi pulga bermadingiz buni? Nechi pulga bermadingiz? 10 million so'mga berilmadi, aka ukalar, mana shu narsa. Hoji aka, nechi pulga bermadingiz buni? 7 million so'mga berilmayapti, aka ukalar, mana shu chiroyli narsa ekan. Orqasida kuchroq ekanligi. Aka, nechi pulga bermadingiz buni? Assalomu alaykum. 9 million 300 ming so'mga berilmayapti. Aka ukalar, mana shu molimiz. Bozorimizda. Aka, nechi pulga bermadingiz? Assalomu alaykum. 7 million 600 ming so'mga berilmayapti. Aka ukalar, mana. Buni 9 million 300 ming so'm ko'rdik ular. Buni 7 million 600 ming qilishibdi. Ketdi. Bor. Katta hoji aka ushlab turibdi. Hoji aka, nechi pulga bermadingiz? Assalomu alaykum. Nechi pulga bermadingiz? 9 700 ming so'mga berilmayapti aka. Швед порода ekan. Mana shu molimizga. Mana yana savdosi qizyapti. Sotgani emas, menga qarang. Nechi pul qilyapsiz? Menga qarang. Sotgani emas. Sotgani emas. Qancha qildingiz? 100 kam, o'zi olib chiqib ketadi. Barakangiz bormi? Xursandmisiz? Demang, demang. Bering hojiga, bering. Demang, demang. Men sizni qo'lingizni ushladim, anaqa deganingizga. Talab Mayda buni. Sotaman deyapti. Shunaqa odammisiz siz? Manaqamisiz? Unaqa demang. Unaqa demang. 9ga ertaman bermadim. 89. Ertamanga bordim. Savdo qizyapti ekan mana. 8 900 ming so'm. 100 ming so'm so'rashyapti. Mana bitta mana yana ko'chat bo'zagimiz bor ekan. Aka, nechi pulga bermadingiz buni? Bitta olyapti. 11 kami bor deyapti. Nechi pulga bermadinglar? 11 kami bor deyapti egasi. 11 million kami bor deyapti. Akalar, mana shu bo'zagimizni egasidan deyishyapti. Xo'p, aka ukalar, ekrandan uzoqlashmagan holda cho'chat buqachalarga o'tib ketamiz. Agar video manigacha ko'rgan bo'lsangiz, layk bosib. Aka, nechi pulga bermadingiz? Assalomu alaykum. 8 400 ming so'mga berilmayapti aka ukalar, mana shu bo'zagimiz. Aka ukalar, videoda Rozi bo'ling. Mana shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, bitta layk bosib, kanalga chiroyli fikr mulohazalar qoldirib qo'yasizlar degan umiddamiz, aka ukalar. Biz Novvos bozorchilar, kichkina ko'chat novvoschilar o'tib ketamiz, aka ukalar. Mana shu boshlanadi aka. Aka, nechi puldan bermadingiz bularni? Assalomu alaykum. Charchamasizlar. Parvozga 8,5 beryapti. Bu 8,5. Parvozga 10 berishyapti. Bunisi 10, bunisiga 8,5 million so'm berilyapti. Aka ukalar, mana. Kichkina ko'chat bozorlarimiz, aka ukalar, ko'chat 16 bozorlarimiz. Aka, nechi pulga bermadingiz buni? Assalomu alaykum. Aka, 10,5. 10 million 500 ming so'mga berilmayapti. Aka ukalar, mana shu molimiz, marhamat. Mol bozorimizda chiroyli narsa. Mana shu molimizga 10 million 500 ming so'mga berilmayapti. Egasi ham keyin bas. Ketdi. Aka ukalar, bitta yana bitta. Aka, nechi pulga bermadingiz? 11 million so'mga berilmayapti. Aka ukalar, mana shu molimiz kichkina ko'chat narsa ekan. Chiroyli, hali shox chiqmabdi lekin. Qo'cha haqiqatdan zo'r narsa ekan. Bitta yana uchtasi bor ekan, aka ukalar. Bitta ularni, ikkita ovoz. Aka, nechi puldan bermadingiz bularni? Aka ukalar, mana shu ekranda ko'rib turgan novvosiylarga savdo bo'lyapti. Aka, nechi pul berdingiz? 8 million so'm beryapti. Ukalar, omad. Yomon, yomon chiroyli. Bor ekan. Ko'ngil uchun ham bordim, qo'yavering, nima qo'shmaganib ketaveraman. Savdo bo'lyapti. Bor oldim. Xursandmisiz? Kelisiz. Aka ukalar, bu buqalarga bitta layk bosmasanglar bo'lmaydi lekin. Mana shu mollarimiz ham mana salkam nechi pul qildi aka? 11 million so'm qildi aka ukalar, bu g'unajin aka. Xo'p, bunisini nechi pul qilishdi? Bunisi 10 million 800 ming so'm qilishyapti. Aka ukalar, berilmayapti mana. Novvosamiz. Akalar. Aka, nechi puldan bermadingiz bularni? Assalomu alaykum. Bu 12 ham tepasida qilyapti. 12 ham. 11 tepasida. 12 yarim, 11 yarim tepasida bo'lyapti. Aka ukalar, bitta. Va nechi puldan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Senga qilyapsanmi? Nechi pulga oldingiz uni? 17 ga oldim. Molimi? Narigichi? Bu 14 ga. 14, 17. Buchi? Bilmadim. 17 narsa 14 millionga baraka bo'ldi aka ukalar. Aka ukalar, navbatdagilarimiz. Aka, nechi puldan bermadingiz bularni? Assalomu alaykum. Charchamasizlar. 11,5dan bermadim. Ikkovini 11,5 million so'mdan berilmabdi. Aka ukalar, mana shuni mollarimiz. Chorva info. Aka ukalar, mana. Marhamat, mol bozorimizda. Mollarimiz, buqalarimiz. Aka, nechi pulga bermadingiz? 10 million. Charchamasizlar. 10 million so'mga berilmayapti. Aka ukalar, mana shu molimiz. Shu narsaga. Aka ukalar, mana nechi puldan bermadingiz bularni aka? Ikkovini 25 million so'mga berilmayapti. Aka ukalar, orqa oldi keyin chiroyli narsa ekanlik. Buni nechi pulga bermadinglar? 14 deyapsiz. 14 million so'm bahosida ukalar berilmayapti. Ketdi bu. Va'da kuchlardan. Nechi pul bermayapsiz buni? 16 million so'mga berilmayapti ekan. Akalar, mana Bo'zay bozori. Bugun Angusgacha tushib qo'ygan shekilli. Qancha qilishdi buni? Akalar. Nechi pul bermayapsiz bularni? Hoji aka, assalomu alaykum, charchamasin. Buni 13 million 600 buchi. 11 qilishadi. Buni 13 million 600 akalar. Buni narigisini 11 qilishyapti. Mana ovozdan. Aka, nechi pulga bermayapsiz buni? 12 million 300 so'mga berilmayapti ekan. Akalar, mana shuni olsa. Mickey Mouse'ga o'xshagan parodamiz. Aka, nechi pulga bermadingiz buni? 15 ga berilmayapti. Siznikichi aka? 17 yarimmi, 12 yarimmi? Kimlar 5 ming so'mga so'ralyapti. Chalkan bekor yo'q bor. Aka, nechi pulga bermadingiz buni? 15 million so'mga berilmayapti. Aka, mana. Sementarga tashlash shekilli. Nechi pulga berasiz aka bularni? Nechi pulga boqasiz aka? Assalomu alaykum. Yo'q, buni videoga olsangiz videongizni bilan ko'rmayman. Ay yo'q, nechi pulga bermadingiz? Nechi pul boqadingiz? 30 million ekan. 15 dan boqadi. Ketdi. Xola, nechi pulga bermadingiz? 13 million 5 ming so'mga berilmabdi. Aka, nechi pulga bermadingiz? 11 millionga berilmabdi. Akalar, mana shuni olamiz. Aka, nechi pulga bermadingiz buni? Nechi pulga bermadingiz? Osh tog'a, nechi puldan bermadingiz bularni? Assalomu alaykum. Charchamasizmi? 13dan deyatdik. Nechi puldan bermadingiz? 11dan. 11 million so'mdan berilmabdi. Akalar, mana shuni ovozlarimiz. Ba'da yana ko'chatlarimiz bor ekan. Aka, nechi pulga bermadingiz? 11,5 million so'mga. Siz nechi pul bermadingiz aka buni? 10,5 million so'mga. Ba'da yana 3 shvechamiz bor ekan. Nechi pulga bermadingiz aka buni? Nechi pul? 14 million so'mga berilmabdi. Akalar, shvechamiz. Aka, nechi pulga bermadinglar buni? Siz 10 ekan. 12 million. 12 million so'mga berilmabdi ekan. Akalar, mana shuni lozim. Hatto so'mga. Aka, nechi pulga bermadingiz? 7 million 900 ming so'mga berilmabdi akalar. Mana shu endi aka ukalar, G'ulajim bozoridan chiqdik, Buxoro bozoridan chiqdik, ko'chatlarni ko'rsatdik. Aka ukalar, endi navbat aka ukalar katta Novvos bozoriga bo'ladi. Agar videoni mana shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, nariroq tomonlarga yangi joylar uchinchi qism qilib aka ukalar. Uchinchi qism qilib Chorva info. Uchinchi qism qilib katta buqalarimizni videosini joylaymiz aka ukalar. Yangi videolarimizni ham like bosib, obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqmasin. Hozir ketdik biz.